Assalomu alaykum. Barakot uz YouTube kanalini qadrli obunachilari, bozordan video rolik qiling deb kommentariya yozayotgan do'stlarimiz, xohlasa mana. Va nihoyat Farg'ona avtomobil bozorida biz sizlar suygan, sizlar kutgan dehqon qatorida, ya'ni sizlar so'ragan avtomobillarni inshaalloh siymkalarini qilamiz. Captiva bo'lib ko'rib turibsizlar, bu bozor aralash bozor, ya'ni hamma so'ragan avtomobilni kutadi. Chiqadi inshaalloh 2000, 3000, 4000. Endi noldan va'da berolmayman, lekin puli borlarga inshaalloh avtomobil siymkalarini qilib chiqarib borishga harakat qilamiz. Hammalarga rahmat, kanalimizni kuzatib boringlar. Ko'rolikda yaxshi kayfiyatda boshlaymiz azizlar. Avtomobil sotish yoki sotib olish istagida bo'lgan do'stlarimiz uchun ajoyib yangilik. Karselon.com saytini tavsiya etamiz. Saytdan foydalanish juda ham oson. O'ng yuqori burchakda 3 ta chiziqcha mavjud. Bu chiziqchani bosgan holda o'zingizga mos tilni tanlashingiz va saytdan foydalanishingiz mumkin. Saytda aytib o'tganimizdek, avtomobil sotish hamda sotib olish mutlaqo bepul. Sayt manzilini kommentariya hamda opisaniyada qoldiraman. E'tiboringiz uchun rahmat. 17-yil ishlab chiqarilgan Gentra obunachilar 5200 klub. Kami bor 5200 dan o'tib beriladi. Nimasi bor ekan? Krediti bor ekan. To'lab olaman deganlar. Ko'pchilik bizga kommentariyada yozishyapti, telefon qilib so'raganlar ham bor edi. Ya'ni tayyor banki bilan avtomobil yugur-yugur qilmaysizlar. Xohlasa hujjatlashtirishdan muammo bo'lmaydi, aka. Ya'ni to'lab-to'lab qolib ketish bu narsani oldini olinadi albatta. Aytsizlar, hamma yog'ini qilib beriladi. Sizlar to'lab minsanglar bo'ldi avtomobilni. Tarbiyachi ham tushib kelgan, go'zal avtomat korobka. Qancha yurdi aka bu? 170 000 yurdi. 3-chi pozitsiya avtomat. Shunchalar qilindi, diskalar yurdilar, juda chiroyli. 3-chi pakalini gazlari bu avtomobilni. Motor holati. Hadoyda motorda chiqimi yo'qmi aka? Oladi minadi inshaalloh. Olasizlar, bankini to'lab minasizlar. Kraskasi qanaqa edi ekan? Kapotda bor, orqa qanotda. Qanotda bor ekan, endi ochig'im shu qanotdagi kraskani ko'rib esimga tushib ketdi, kraskani so'rash kerakligi. Yaxshi aka, buni bermagansiz, bo'lgan bo'lsa sestirib qo'yaylik aka, soda qildim birortasi. 48ga chiqarmadim, 5ga chiqaraman. 5000 ga bo'ladigan ekan do'stlar, 17 yil 3 avtomat Gentra, qiziqib savdolashib ko'rasizlar. Telefon nomer 99. 99li? 810. Aha. 6559. 810 6559. Bu hali o'zgarmas summadami aka? Bir xilda chiqqan, kapitaldan chiqqani. To'r yarim min to'lab yuraversa, avtomobil Gentra'li bo'lib qoladi. Cobalt'ni 2017 tozasi, do'stlar, sizlar ko'rib turgan avtomobil 170 000 deb yurganmi? 170 000 bosib o'tgan masofasi, kraskasi toza. Mexanik edi sizlar. Ana, ukamiz qoshdi kamerada. Lyuks saloni va to'ri oynaymiz, sinopka edi. Chiroyli chexollar taqildi avtomobilga, ya'ni Alikantaraga tortadigan. Ana, tarpetga tushib keldi. Ko'rib turganingizlar, juda go'zal. Oldini ochamiz. Tarpetga chexol tashaldi. Aka, buni o'zingiz mindingizmi, tirikchilikdami sizga? Tirikchilikda kelishtirib beramiz, yo'li bilan qila. Bering bola. Beraver, beraver. Ana. Akkumulyator holatlari yaxshi. ABS tizimi boradan do'stlar. 2017-yil albatta bo'lgan, 3-chi pakalini gaz, old ko'rinishiga 1dan 5 gacha sizlar baho berasizlar endi. Aka, motori hada bo'ydi. İşe yoga oladı miner inşallah. Yaxşı dört düğüm şu balonu bu bugün de. Yaxşı sıfatlı balon. Orka holatları. Ana hakem. Kursa deliyle yaptılar. Yazı temir gördürüp sile. Tapas balon. O da ideal holatta. Orka polla. Gel böyle şümkün bas. Avtomobildi. Aybı. Tüm sana miniş gireli olmaz. Başka aybı yok inşallah. Hakem bunu nahını kançayet ya. Biz yapıştırıp sorayken bu. Çok. 11 yarım bin az rayonunu kıveremize. Variyat nasıl yiyem kılamız mı? Ya nah bül gülen mi? Burası kılamız. Hücretlerden daha olasa mamma bu meyde. Şünerli. Telefon numara tipi yiyemiz. 90'lik. 056. Hı hı. 66-55. 056-66-55. Bermegeniz bugün bu sen bir eş tırpı öyle ki ya. 11 11.000'e verilmedi. Üstü gülsün daha olasa burası kılınadı. Keleşilinadı. Telefon kılıyla dostlar işleyin bitse. Kursan bulanız.
Captiva soragan dostlarimiz sizlarga Captiva'ni 2013-14 yil ishlab chiqarilgan Captiva 3 ko'rinish edisini ko'rsatib o'taman. 130 ming probegi bor ekan, ikkita joyda petnosi bor, lekin avtomobil juda tiniq, chiroyli holatda ekan. Xo'p, petnosi mana shu yerda deyishdi, endi hududda ko'rsatib olasizlar unisini. Salonini bir ko'rsatadigan bo'lsak, lyuks salonlari bor. O'rindiqlar juda chiroyli chexol bilan qoplangan. Rullarlar knopkalari bor. Eko rejim, ya'ni 3 avion motorimizga eko rejim juda bir asqatadigan narsa. O'rindiqlar isiydi. Salon holati lekin o'ta chiroyli. 133 ming bosib o'tgan masofasi ushbu avtomobilni. Captiva do'stlar, juda chiroyli holatda ekan mashina. 65 tarikdan ikkita temir metana bor, ya'ni bu tomonda 3 xona qilib foydalansa bo'ladigan holatda. Propan qo'yib beramiz. Propan esa stilini qo'yib beraman. Ha, o'rindig'ini beramiz. Nima qilib beraman? Pulini bersa bo'ldi. Obunachini. Lekin mashina haqiqatdan bir ilinadigan holatda ekan, mana kattaroq obzorda olaylik buni. Narxini aytamiz. Pulu qancha ekan buni? 18dan tushib beraman. O'tib beramiz. Variant nasiya qilamizmi? Kelishamiz. Do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa, telefon nomerini qoldiraman. Telefon qilasini, kelishib olsang, xursand bo'lamiz. Telefon nomer 91678. Aha. Nomerda bozorda turibdi. 80 88. 678 80 83. Do'stlar, qiziqib ko'rasizlar, ma'qul bo'ladigan Captiva'lardan biri. Obunachilar 2500 puli bilan minaman deganlarga mana 2018 yil Nexus 3 bor ekan, balon holatlari juda chiroyli. Pulni bor ishlab turibdi, mejigar albatta. Salonini ko'ramiz. Yurgani qanaqa edi aka? 101 ming, 100 ming nosha yuribdi. Yaxshi, tartib yaxshi, yana go'zal chiroyli holatda. 101 ming yurgani 18 yil mana mejigar 900 olta pultlari bilan birga. Shunga qilinmadi. O'zini holati. Bismillah, oldini ochamiz. 4-chi paketning injektor gazi bor. To'g'risi 2,5 ming bilan deganimda hali bir shapirmay mashina ekan deb o'ylamanglar buni. Bu holasi juda holatiga chiroyli. Aka, buni kraska bitnos qanaqa? Bitnosi bor. Mhm. Qaysi tomonda qanaqa? Nechta? Bo'ldi. Kirasiyalari demak, qolgan joylari toza. Yaxshi. Pulini 2,5 mingdan boshlanish to'lovi 2,5. 2,5 ming puli borga nomiga bank o'qib qo'yib beraman. Afarmleniya qilib chiqadi, o'zi to'lab oladi. Приблизительно oyiga qanchadan tushadi aka? 3,5 million atrofida. 3,5 million atrofida. Shu tursa qanaqa bo'lishi mumkin. Sizlar qiziqib savdolashib ko'rasizlar. 2,5 ming hamma narsasi ichida, hamma yo'g'i ichida chiqadi. Endi u yilini, summasini kelishilinadi. Masalan, kimdir 3 yilda to'lab olaman, kimdir 7 yilda to'layman deydi. Kelishilinadi. Telefon nomer 90li 406 8866. Bozorini bersan aka, salomat bo'ling. Yaxshimda ko'rishaylik. Do'stlar, 2,5 ming puli borlar, mana. Ko'ringlar, avtomobil. Biz davom etamiz bozorda. 75 ming kilometr yurgan 19 yilgi Nexia 3 da mexanika ko'rinishi aslida chiroyli kalpeklar, balon holatlarimiz o'rta holatda ekan, oldi ochiq, shu joydan sizlarga ko'rsatishni boshlayman. Injektor 4-chi paketini gazi bu avtomobilda. Salonlariga o'tamiz endi. Salon chexol qilindi, oyoqdagi ko'richa tashlandi. Rulda chexoli bor. Bari bor mashinani. Yaxshi. Orqani ko'rish uchun oyna ichasi, telefon qo'ygich, Oskar logotipi bilan tekan reklama o'p bo'ldi. Yaxshi, aka, kraska pitnolari qanaqa buni? 19 yilga berki. Aha, bo'ldi. Qolgan yo'q jima aka. Qolgan narsasi yo'q, orqasini ochmadim o'zim aka. Bo'ldi, orqasida endi metani temirdir. Ha, temir. Metani temir. Hujjatlardan xudo xolasa muammo bo'lmaydi aka. Hujjatlari davrni soldi, sotdi, bitadi. Madorxada o'ylang, hech qancha yurmayapti mashina. Pulini kelishtirib aytaylik aka. 11200 deyapsiz, kelishtirib beramiz. 11200 dan o'tib beramiz. 10,5 ming qilib beramiz. 10,5 mingga berilmaydi. Bir 5-4 ming puli borgan kelishib olsak bo'ladimi? Aka, beramiz. Bankdan bo'lsa chiqaveradi, o'zaro variantga. Yo'q, pulni bo'shatiladi. Mashina qayerdiki aka? Quvasoy shahar. Quvasoy shahrida mashinasi aslida. Telefon qilasizlar, nomerda aytsam. 99 736 Aha. 1917.
936 1917. Bozorini bersan aka, yaxshi kunda ko'rishaylik, salomat bo'ling. Aytsak nima o'qilinglar endi, baholi qudrat ma'lumotlarini yetkazishga harakat qilyapmiz. Bundan tashqari pul yangilari yoki yangilarini ham videoroliklarimiz davomida ko'rishingiz mumkin. Farg'ona avtomobil bozori mana. Qog'aya mana olyaptilar. İloj bozdu, sen uzaklaşkenimizde birbirimizi hala vermeyiniz diyeyim. Devam etmemiz lazım, kulla kuvvetle birisiyle. Abunatçılarımız için her bozordan kamada bitti kursa durduğumuz sünaka avtomobildi. Yani Lasetti'den kalınken Gentral'a 2009 yıl zır adaş geçişimde az yine kaldı. Körüyle tınık tırağına çıkan eken avtomobil. Eke firma numarından mamma bu meden inşallah. Mamma yok. Ha, firma o'zi iziki, noha olasa. Xoh olasa putyovka ham bera olasizmi? Putyovka ham bera olasizmi? Putyovka ham bera olasiz. Putyovka ham chiqaveradi. Xo'p, yaxshi, balon holatlari ideal chiroyli holatda. Salonlarini bir ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Bo'ldi, aka, turaversin. Nima yo'q. Borini ko'rsatamiz. Ya'ni akam yotkizib dam olayotgan ekanlar, chunki to'g'irlamoqchi bo'ldilar uni hali bir. Aybini bekitmoqchi bo'lganlari yo'q. Tarif etgan shipkalar yaxshi, baribor magnitofonimiz. Xitoycha audio sistema. Xo'p, endi buni aka o'zingiz tayyorlamadingizmi yo shu holatda olodingizmi? Ha, o'zingiz tayyorlamadingiz buni. Ha, mingani tayyorlandi, do'stlar. 2009-yil Gentra minaman deganlarga mana 1.8 motori ABS bor, konditsionerda kamchiliklar borligini hamma tushundi menimcha. No, bor, motori bor, asosi bor, turibgan, urubganlar. Harakat qilasizlar, ishlaydi hozir. Jiguliga konditsioner qo'yib yuborishyapti. Buni aka oldida ishda detallardan tashqari klassikasi qanaqa, yo poni sepildimi? Yo'q, sepilmadi. Detal almashdi. Oldida detal almashdi. Gaz temir, qo'yan joylari toza-da, demak, qo'yan joylari toza, orqa pollari yaxshi. Kaset Gentra qilib minibsiz-da aka. Joni sog' bo'lsa. Aka, buni pulini kelishtirib aytaylik, bundan kutgan ko'p ochig'i. Narxi bilan bog'liq biz ishimiz bitishi. 8,5 mingdan o'tib beramiz. 8,5 mingdan o'tib beramiz. Yurish-turishlari yaxshi, motori, hadovoyi. Hamma yo'q, 1 gram rasxod yo'q. Ya'ni rasxod qilmaydi. Tushunarli. 8,5 ming aka. 52,900. Tushunarli. Variant nasiya qilamizmi yo naqd pul bilanmi aka? Ya bizniki naqd pul. Bo'shatamiz. Pulni bo'shatamiz. Telefon nomer 290 aha 6708 290 6708 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Bermaganingiz bo'lgan bo'lsa, bir eshitirib qo'yinglar aka. 74 ga bermayapman. 74 ga bermayapsiz. Xudo xolasa ustiga qo'shib gaplashaman deganlar bo'lsa, telefon qilinglar. Yoqadigan avtomobillardan biri, hali Gentra bo'lib nima bo'lmagan. Tarixlari, choklari joy-joyida turibdi, chiroyli ekan. 17-yil Spark do'stlar, avtomatidan Euro avtomat, Ravon haqiqiy o'sha Euroga chiqqanini bir yana bir nimasi, dalili deymizmi? 190 necha ming yurdi? 92 ming probegini ABS-lari borida, avtomobilni osalang, propan qo'yib berilar, shunaqa propan qo'yib berilar, hozir ichinda avtomobil benzinda yuribdi. Kapotda petnosi bor, ikkita qanatni uchida petnosi bor. Qolgan joylar xudo xolasi toza ochig'ini aytadigan bo'lsam o'zimga qiziqarli tuyulgani uchun sizlarga bir ilinib ko'rsatyapman. Yevro avtomatligi, ya'ni oldi oynalamiz knopka, orqasi emas sarobka bo'ladi. Deflektorlarimiz Z klassdan qo'yildi, audio sistemamiz Bluetooth'li, ya'ni Yevroga chiqqanda rul juda chiroyli. Ruldagi knopkalar ulandimi aka? Ruldagi knopkalar audio sistemaga ulab foydalansa bo'ladi yoki foydalanib kelinyapti. Xo'p, chexollari juda chiroyli avtomobilni. Ochig'i qiladigan ishi yo'q. Faqat olib minish kerak. $4,200 pul sanagan. Yo, kami ham bormi aka? Kami ham bor. Ozroq kamini qilib beriladi. 2 millionning atrofida. 2 milliondan past krediti. 2 milliondan pastda chiqadi, krediti bor. Tayyor 5 yil yoning. To'landi. Qoyanini to'lagan minvoraveradi, to'ringlarni. Aytsizlar, telefon qilasizlar, xudo xolasi. O'zimga qiziq tuyulgani uchun sizlarga ham bir ilinib syomka qildim shu avtomobilni. Telefon nomer 99 ni 810 65 810 65 59 99 kodi bilan. Qiziq ko'ringlar do'stlar, avtomobil aytib o'taman, yana o'zimizga ma'qul keldi. Krasiyalari ham endi bir ko'rsatib ko'rib olasizlar albatta. Mana shu akalarimiz iltimos qilishdi, bizni ham syomka qilib bering deb, mana akaxonlar.
Allah tan canlarını sağ olsun. Canı zaman bulsun ki. Bol. Oda dur bol. Aleykümselam. Magazinde nima qildingiz ku? Bitta qiz qizil ko'ylakli qiz nima qildi? Asl adres qaytdi. Sergelida. Toshkentmi? Hop yaxshi joni zamon bo'lsin aka. Sizlarga rivoch yor bersin. Biz video rolingimizda davom etamiz. 2019-yildi aka buni. 3000 puli borga tayyor krediti bor. Krediti bor. To'lab olsalaring bo'ldi. Yurgani qanaqa edi? Yurgani 150 ming. Kredit 5 yillik. Kredit 5 yillik. Mana tur avtoma do'stlarimiz ko'biltimiz o'rindiqlarda chiroyli chexolli. Hayotdagi ko'ringlari degandek 149 ming bosib o'tgan masofasi. Salon holatlari. Juda chiroyli. Oldini ochamiz. Gazi bor. Gazi yo'qmi? Propan. Gazi bor, propan. 22 propan bo'ldi. 22 yil propan qo'yildi ana old ko'rinishi. O'zini holatida, uni bir yuvib, tozalab, qoshiga o'sma qo'yilmadi, qo'pol qilib aytganda. Juda go'zal. Ko'bil qiziquvchilari sizlarga menimcha yaxshi variantda mashina topdim. Ya'ni 3000 pulinglar bo'lsa, 3000 dan o't beramizmi yo aka? Bo'ladi 3000 dan. 3000 bo'ladi. Oxiri 3000. Iyundan qiladi. Yangi oyda ham to'lab qo'yildi. To'lab qo'yildi-da, demak may to'landi iyunda. Tunisdan qilaveradi. Tunisdan qiladi, nechta pulidan chiqadi shunda? 4 milliondan tushadi aka. 4 milliondan tushadi do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xudo xolasa, mashina ko'rinishi kraskasi qanaqa edi, aytma? Kraskasi ikkita petnochasi bor, kichkina-kichkina. Ko'rsatib ko'rib olasizlar. Kraskalar. Telefon nomer? 99. 99-lik? Aha. 65-59. 810-65-59 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Tiniq chiroyli holatda, Cobalt 3000 bilan menasizlar. Bugun Captiva'ni biz chiroylaridan oldim, shulardan bittasi. 2013 yil ishlab chiqarilgan Captiva to'r qilindi bu. Yo'ringlar olov juda chiroyli turibdi. Ko'p videoda aytaman o'zim yoqadigan avtomobillarni, shulardan bittasi Captiva. Ashaddiy obunachilarimiz bilishadi. Juda chiroyli. Assalomu alaykum. Bola o'yla, sizmisizlar? Dey xizolat, dey xizolat. Tinch bo'lingizlar. Xo'p, luks saloni, ko'zingizni ko'rib turibsizlar, salonlarimiz o'rindiqlari bari bor. Tarbetga tushib kelay, yaxshi. Avtomat karobka bo'ladi endi. Mexanikalari ham chiqqan Captiva juda kam. O'rindiqlar isiydi, eko rejim bor. 2013-yil bo'lsa, demak bu o'shunkalari bilan. Aka, buni o'zingiz mindingizmi, tirikchilikmi sizga? Dehqonchilik, dehqonchilik mashina, 3 abyom, polni privatda avtomobil. Olib ko'rinishiga gap bo'lishi mumkin emas. Gazi, redaktori qanaqa aka, 3-chi pakalini ham buniki? Ha, ikkita redaktor qo'yilgan, demak 3-chi pakalini gaz qo'yildi. Motori hadoyda chiqimi yo'qmi aka? Bo'ldi, chiqimi bo'lmasin ham, buni bo'lsa qimmat bo'ladi, ochig'ini aytaman. Mazza qilib miningla. O, orqada ikkita difuzor. Juda go'zal. 30 talikdan 3 ta deyman aka. 30 talikdan 3 ta, ya'ni 90 ta. Ha, 4 ta. 30 talikdan mana 4 ta qo'yilgan ekan, do'stlar. Orqaga bagajnik qilingan. O'rindiqlar turibdi, beriladi shu summani ichida aka. Bo'ldi. Tushunarli. Kraskasi qanaqa ekan buni? Asli jit bo'lgan xolos, qolgan joylari toza. Pulini aka, yo'lida qilib aytaylik buni. 17,5 ming so'rayapti. Kelishamiz. Variant nasiya? Yo'q. Naqd pul bilan. Faqat naqd pul bilan bitar ekan. Bermagansiz bo'lgan bo'lsa, eshitirib beraylik aka, bir yopish suvda qilganimiz. Bugun olib chiqdi aka. Bugun olib chiqdi. Xudo xolasa do'stlar, biz YouTube da sotamiz buni. Telefon qilinglar, kelishasizlar aka, yo'li bilan qilib beraylik. Qattiq ekan mashina. Tashladi mashinasi. Telefon nomer? 93. 978. 977-68 raqamlariga aloqaga chiqasizlar do'stlar. Sizlar uchun bitta tiniq Captiva'ni tavsiya qilaman. Ochig'ini aytaveraman, men shuncha ko'rsatgan Captiva'larim ichida tavsiyamiz shu bo'ladi. Telefon qilinglar. Eng ko'p talab bo'layotgan avtomobillardan biri bizda Nexia 3 obunachilar. 52 ming probega bilan 2020 yil ishlab chiqarilgan toza Nexia 3 ni sizlarga ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Bu mexanika. Ikkinchi pozitsiya mexanika, GoPro degan yumshoq balonlar 4 ta qo'yildi. Holati ideal, chiroyli holatda. Salonlarini bir tanishtirib o'tsak, to'r oynamiz kinopka bo'ladi. Bari bor avtomobil, endi bari zavoddan qo'yilmaydi, akalar o'zlari
qo'yishgan. Salon holati juda chiroyli. Oldini ochamiz. Avtomobilda gazi bor, baholasa. Shuncha qilindi. To'rt eshik shumka. Uchinchi pakerini gazi bor. Old ko'rinishlari juda chiroyli mashinani. 11300 baho aytilyapti ekan, kamini qilinadi. Chiziq bizig'i ham yo'q ekan. Niyat qilib berganlar. Tinig'ini minaman deb niyat qilib berganlar. Gaz temir ko'rdik, orqa polla zapas balon ideal holatda. Hujjatlardan xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Notarius tanishaveradi. Bo'ladi, aka buni pulini hamma yo'g'ini aytdik, mashina qatdiki ko'pchilik shuni so'rayapti. Marg'alonning mashinasi, telefon nomeri aytdi. 93 270 2530. 270 2530 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Bundan tashqari avtomobilga ehtiyojingiz bo'lsa, yani telefon qilinglar, inshaalloh topib berilanadi. Buni bermagan narxingizni bir eshitib beraylik aka. Xo'p. 11 minggacha qilishda biz sizga qo'yib berasizlar ishni. Diskasini qo'yib berasizlar. Diskasini qo'yib beraylik. Bo'ldi, tushunarli. Do'stlar, narxiga o'ta yaqin qilib aytilyapti. Kelishtirib beriladi. Kelishib olsalaring, xursand bo'lamiz sizlar.